Hech bodom chiqmadi-ku, YouTube. Hozir. Mana o'ltayriq bodom. Narxi indamadi. 42 mingga sotilmayapti mana. Mana ulgurji 3 qop. Ya to'xtatingda telefonni, deb to'xtating, tinadi. Yo'q, to'xtatdi mana. Mana tir 3 qop mana, 3 ta qopda mana. Xaridor mana shu kishi Marg'ilonda mana. Ha, ko'rdim. Ushlanmaydi ish qiladi. Ha? Yo'q. Qo'liga tushmadi. Mana Assalomu alaykum, keyla mana aka. Chiroyli gulli bodam mana aka. Qilichga o'xshaydi mana aka. 50 ming so'm ga berib yuboramiz aka. Bu sal maydarog'i 45 ga berib yuboramiz aka. Mana chiroyli chiroyli mana gulli bodamlar mana. Aka 35 ga beramiz mana gulli bodam aka. Mana chaqma bodamlar aka. Ha, she'dami aka? Mana aka 25 ming so'm mana aka. Mana kelaveringlar aka. Qancha mana? Bularni gulli bodam chiroyli 40 mingga beramiz mana. Mana chiroyli gulli bodamlar. Kelaveringlar aka, bodamlar serob aka. Arzon qilib beramiz xohlasa. Qachon optim kuni? Dushanba, seshanba, juma kuni kelaveringlar aka. Qovurilgan bodom bo'ladimi bu yerda? Yo'q, faqat qo'rilmagan xom aka. Xommi? Qilib beraveramiz qancha bo'lsa aka, kelaveringlar aka. Qancha bo'lsa? Bexijolat aka. Bo'ldi. Mana. Reklama qilmasangiz bozor ichiga reklama qilma. Yo'q, qirqqa bersalar foyda qilsa naqd qilsalar. Yur shilmaga. Mazgi bu. Ya savdo qilyapman. Hozir boraman. Uch pul qilich aka. 70 ming. 70 ming. Hey, nima siz blogerlik qilyapsiz? Uch pul mana gulli. Ha? 55 ming. 55 ming. Kam bormi? Yo'q, kam yo'q. Bozorga xush kelibsizlar, davom gapirib turadi. Ha. Choma Ismoil. Uch pulmi mag'iz opa? 60 ming. Buni uch pul sotildi sirmamiz. 45 ga berib yubordim. Mana 45 ming. Sizmi? Ha, yaxshi keldingiz. Uch pul nechi pul qilyapti? 60 kami bor. 60 ming kam bor ekan. Boshqalar chiqib beringlar. Voy. Boshqalarga kengroq qilib chiqadi. Qo'yg'una qarab. Yana so'nggi yana bir tayimiz bor dedi. Nima sabab keltirdi o'qidim. Ya dedim da, Voy, nechi pul kimdan mag'iz? Ha? Egasi yo'q. Egasi yo'qmi? Egasi sizga nechi pulmi? 55 ming kam bor ekan mana. Nechi pul ekan bu aka? Beraylik 60 ming. 60 ming. Bunisichi? Egalarini ham oling, egalarini ham. Voy, bloger 275 berasan sen bozorda, voy. Mag'iz ki aka, mag'iz. Nechi pul bu? 70 ming. 70 ming. Nechi mana ular? Aka ayting. 45 ming bering. 45 ming. Kami bor. Sizlarga. Qaramjon akaga. Yong'oq kimdan? Nechi pul bu? Nechi pul? 25 ming deb. 25 ming. Kami bor. Kam bor. 25 ming kam bor. Nimaga blogerlik qilyapsiz? Ha, yaxshi. Bu nechi pul berasiz? Bular 20 ming kami bu. 20 ming kami. Nechi pul bu aka? 55 ming. Bunisichi? 65 ming. Kami ham bormi? Kami bormi? Kamondirak olyapsizmi videoga? O'zingiz tinchmi? Nimaga nechi pul? Chustlar sog'mi? Chust so'q. 45. 45 ming. Savdosi 45 ming. Nima qilay aka? Yetami? Buni hammasini beraman. Chorsu rediska bozor ertalab olibdi. Soat 4. Maşet turunma. Maşet turunma. El aqaba o'sha da başa keldim xolos. Nechi pul bu aka rediska? Kerakmi? Kerim, o'g'iya? Kamadi beraman. Nechi pul? 2007 chiroyli qilib Ha? beramiz. 2007 okey. 2000 mi? O'g'iya? Endi kam bor, chiroyli qilib beramiz. 1,5 mingdan berasizmi qurog'ini? Qancha olasiz? Olamizda. Ozgina qo'shib berasiz-da. Olamiz, kelamiz. Bo'lsa mana o'le, o'le. Bo'ldi, o'zi kelaman. 1,5 ming rediska o'g'i. Hamma rediska chala ya. Sen bu. O yönde iki tane sotu oraya sen ha. Var. 100 so'm qo'shib bering. Nechi pul bo'ldi toka? Nechi pulga? 23 qilib bering. Pastlik bo'lmasin. Xudo xohlasa aka yaxshi narsa olasiz. Oltita qoldi. Nechi pulda yaxshi pul? Yarim ming so'm ozgina. Kerim. Tagini ham yetib qo'ydim, aka mana. Tagini ham yetib qo'ydim. Endi zo'r ekan aka, ko'rdim. 50 litrdan. Ertalabda mana rediska optim. Baqaveramiz. Nechi pul pomidor aka? Pomidorlar har xili bor. 28ligi bor, 30ligi bor. Mana 28 ming. Mana 30, mana 28. Ha, 30 ming bir kilosi. Mana 28 ming. Nechi pul bo'pti bu? 3 ming. Ha? 3 mingmi o'g'i? Nechi pul krov? 2000 so'm. 2000? Kami bor aka mana. Kellaga bo'lmayaptimi? Voqqami? Kellaga ham beradi. Kellaga nechi pul? Kellaga 17 ming. 17 ming. Aka 3 to'laydi mana, yaxshi pastga emas. Bo'ldi, o'zi kelaman aka. Nechi pul bu aka? 7,5 ming. Donisi? Alo. Piyoz nechi pul piyoz? Nechi pul kilchabi? 2,5 mingdan berdim o'zi. 2,5 ming. Mana uni ko'ringchi, zo'rroq qilib Nechi pul bu? 2000 kami bu? 2000 kam bu. 1,5 mingdan beraman. 1,5 ming. Vo'g'u. Mana yakka bo'ldi. Yakka vo'g'u. Ha, nechta olasiz? Hozir kelamiz. Xo'p, xo'p, xo'p. Sizniki nechi pul? 3000 kami bor. So'ra. 3000? Vo'g'i? Buni 1,5 mingdan bermaysizmi? Yo'q. Ha, nechi pul buguni? Bugun sizdan-da. Biz aytibdik-ku bir bo'lishini. Ha, bo'ldi. Dadili nechi pul? Vo'g'i? Yaxshi, hozir kelamiz. Oshko'klar zo'ri bor. Mana ham zo'r, mana qara. Ko'k piyoz nechi pul ekan, Kelchabi? 3000 so'm. Ha? 3000, 3000. 3000 mi? Mana o'zgartirma. Vo'g'i? 2,5 ming qilib nariga. Mana uni aytishsa, mana bunaqalar ham bor ekan, da Beraver. Epga to'g'laysizmi masini? Yo'q, Pomidor kimdan? Nechi pul? Hozir 27. 27 mi? Böyle Bular-chi? 28 mi? O'zini qaysi o'zini? O'zganasi 27 lik olsin. Nechi mana ular? 34 ming. 34 mingmi? Voy. Pomidor. Bodring kimdan ekan? Okey mana. Nechi pul? Nima syomka bo'lib deydi. Nechi pul? Nechi pul? Aslini sevaylik. Mana shu bodringda. Ha? Bodring. Anavimi? Ha. 19 ming so'm. 19. Nechi pul pomidor? 28 ming. 28. Bodringchi? 15 ming. Tagi yo'q. 15 ming. Bodring ham udar ekan. Tagi barashka. Buni maydalab bermaysiz 1 kilo kelib. Yo'q, yo'q. Optimgami? Optim. Optimmi? Endi. Push, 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 push. Push, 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 push. Oka nechi pul bu pomidor? 29 ming. 29 ming? Push, push, push. Optim u? Optim deyman. Nechta oka? Hozir so'rash narxi bilyapmiz. Bodring kimdan? 17 ming so'm. 17 ming? Bu ismi nima? Bodring. Galami bu? Yangi, yangi ko'raylik. Yo'q, yangi ismi Galami nima bu? Ismini oka bilmaymiz. Bilmaysizmi? Nechi pul bodring? 17 ming so'm. 17 ming. Kamichi? 16. 15 mingga bo'lmaydimi? 16 oylik. Oxiri 16 ming. Bu nechi pul bodring aka? Mayda urug'i. 22 ming so'm. Barashkasi? 20 ming so'm. Pomidor 31 ming so'm. Shodali bor 29 ming, korzinkali bor 27 ming. Qarsimdan beri. Bu kimdan pomidor? Nechi pul? 29 ming. 29 ming. Hozir. Nechi pul pomidor? 29. Bunisi ham shunaqami? 28 ming. Buni 25 mingmi? O'g'li ham bor. Yo'nga o'tavering, ha, yo'ndan yo'q qilib. Nechi pul ismaloq? 5000 berib turibdi, zo'r taggacha. Kelasi 5000. Ismaloq. Jag'jag' 2000 so'm. Jag'jag' 2000 mi? Men o'zim jag'jag'man. Jag'jag' 2000. Sizga ham 2000 mi? 4000. 4000? Nega bu qimmat? Ha? Ha, o'chiribmi? Ha, bu parnikda bo'lgan. Bu yerda o'zi o'chiribdi. Gap yo'q. Bu pomidori kattasi nechi pul ekan? Bu pomidor ro'zi bilan aka 22 ming berdi. Ha, 22 ming. Ha, mana ro'zilar bor. Bular 30 ming. Ha, mana 30 mingmi? Ha. O'zimizni pishti pomidori. Ha, pishgan 28 qo'yib beraman mana shu ko'proq olsangiz. Buni ham? Ha. Mana 22 likmi mana? Ha, 22 ligi. 22 lik. Yaxshi, hozir kelamiz aka. Bo'ldi, kelaman. Ha, bodring kimdan? Bodring. Bodring 18. 18 ming? 22 ming. Nechi pul ekan bu? 30 ming. 30 ming? Buchi maydalari? 29,5 ming. 29,5 ming. Taggacha mana shundoq. Rangi ham zo'r. Maza qilib sotadigan. Savdangizni bersin. Bodringizchi? Bodring 17 ming beramiz. 17 ming. 15 mingga bo'lmaydimi? 17 ming ozgina foyda qilar ekan. Ha? 17 ming.